bir kuni madinaga tijorat karvonlari bir ozmida to'xtab qolganda abdurahmon ibn avfni karvoni kirib keladi shunaqa deyilganda hazrati oysha onamiz aytar ekanlarki olloh unga barakani bergan u o'ta sahiy deydilar jannatna basorati beriladi o'sha paytda payg'ambarimiz alayhisalom abdurahmon jannatga kiradi emaklab kiradi dedilar bu xabar hali karvon yetib kelib to'xtamasdan abdurahmon ibn afga yetkaziladi ey abdurahmon sizga jannatni bashorati berildi siz jannatga emaklab ekansiz men nima uchun emaklab kiraman o'ylanib qoldi o'sha joyda men albatta jannatga ke yugurib kiraman dedi va o'sha zahoti hali karvoni to'xtamasdan butun hammasini ollohni yo'lida <laughs> infoq qildim shu madina ahliga deb payg'ambarimiz alayhissalom oldilariga bordilar <laughs> yo rasululloh nima sababdan men jannatga emaklab kiraman ey abdurahmon sen jannatga emaklab kirasan illo agar <laughs> olloh yo'lida infoq ehson qiladigan bo'lsang albatta sen yugurib kirasan deb davom ettirib qo'ydilar oralarida <laughs> bir o'zimizga savol berib ko'laylik biz uchdan birini bera olganmizmi